Şu magazinga kirib, o'sha sotuvchiga shu odam xarakterini aytsak, o'shanga o'xshab bersang bo'ladi-da. Xarakterizatsiyasiz beradi. Bizku o'shanga o'sha odamga ham kimga o'xshab bizga otamizga yoki ayamizga o'xshab bizga shu xarakterini aytsak, o'shanga qarab tanlab beradimi? Do'konlarga kirib, parfyum do'konlaridan atir tanlash uchun endi tabiiyki odam o'ziga o'xshatgan bo'lsa tanlash osonroq. Xarid to'g'ri ketdi. O'rtacha 3 ta maksimum eng ko'pi bilan 5 tasini ko'rish kerak. O'shandan ham oldindan o'sha konsultantga aytib qo'yish kerak. Bu yerda konsultantga juda ham ko'p narsalar bog'liq. Ya'ni shunaqa konsultantlar borki, 100 ta atir ko'rsatib ham klient o'ziga yoqqan narsani tanlay olmaydi. Hozir 1000 ta ko'rsatganda ham uni fikusi emas, uni didi emas narsalarni ko'rsatib qo'yadi. Bu juda katta xato. Bizda eng asosiy narsa staff deydi inglizdada, angliyada staff, ya'ni bu o'zbek tilida nima bo'ladi? Kadr masalasi. Staff bu mana ishga qabul qilingan odam, men staffman, sen staffsan. Ishchi staff, konsultant staff, menejer staff. Shu firmani stafflari, ya'ni xodimlari. Shu narsaga ko'p narsa bog'liq. Ya'ni shunaqa konsultantlar borki, undan ko'rinishini ko'rib, muomala qilib turib, na istoriya doktorlarda istoriya balezni deydi, mijozlarda psixikasi deydi. Shunda 5 minut gaplashganda bu odamga nima yoqadi, ko'rinishi, telesilojeniyaga ham ko'p narsa, ya'ni bo'di tuzilishi, bez, qanaqasi kirib keladi. Fizionomiyaga qarab turib, bu ayolga, bu erkakka nima ko'proq tushadi. Shunda ko'rib olaydi vizual, shunda rentgen qiladi. Shunaqa konsultantlar bor endi. Biz mutaxassislarimiz doim shunaqa bo'lishga harakat qilamiz, treninglarda ham shu o'zi bilan ham muloqotda o'sha shaxsiy yuzma yuz suhbatlarda ham shu narsaga qattiq rioya qilishiga doim eslatib, shu narsani talab qilamiz o'zimiz ham xodimlarimizni. Endi shunaqa xodimlarimiz harakat qilishadi. 3 ta narsa ko'rsatganini o'zida gaplashib turib, demak sizga mana bunaqa yo'nalishda yopirib yoqadi. Deb 3 ta narsa ko'rsatishadi. O'sha 3 ta narsadan shunaqa bo'ladiki, bizani mijozlarimiz 3 chalasini ham olib ketishi kelib qoladi. Bizani xodimlar shunaqa xodimlar, shunaqa bo'lishiga doim harakat qilamiz. Shuni targ'ib talab qilamiz. Endi o'zingizga tanlaydigan bo'lsangiz, konsultantlarimiz o'zingizni ko'rib tanlab berisha oladi. Endi Toshkentda har xil do'konlarda har xil xodimlar bor. O'shanga yarasha urving, daraja degan shaharda parking do'konlarida farq bor. Masalan, bir xil do'konlarga kirib 1000 ta narsasi bo'lsa ham, o'zingizga yoqmagan narsa, yoqqan narsani tanlaymiz. Bor bo'lsa ham ko'rsatib berisha oladi. Shunaqa do'konlar bor, masalan, 1000 ta narsa emas, 50 ta narsasi bor, lekin kirib 3 ta narsani ko'rganda tanlab olib chiqib ketadi. Endi siz o'zingizga emas, sovg'aga olmoqchisiz. Unda nima deydi? Biz nimani so'raymiz? Yoshi, kasbi, qayerda ishlaydi, nima bilan shug'ullanadi, erkak ayolligi, oilaviy sharoiti va asosiy parametrlardan budjet. Necha pulgacha, necha pulga, necha pulgacha. O'shani so'rab olamiz. И o'shanga qarab atir tanlashga harakat qilamiz. O'rtada so'raydigan yana savolimiz, nima atirni ishlatadi? Ha. Sovg'a qilmoqchi bo'lgan odamingizni nimalar ishlatishini bilib, o'sha 2-3 ta ishlatadigan atirlarni aytsangiz, biz aniq xudo xolisi osonroq tanlab beramiz. Nima xarid qilsangiz, uni qo'yni ko'tariladi, nima xursand bo'ladi. Xuddi o'sha sepadigan atirni ham xalqqa bera olamiz. Yo boshqacha o'shanga o'xshagan yengilroq, boshqacharoq bir sepmoqchi, o'shanaqa bir noyob narsa hadya qilmoqchiman desanglar, o'sha 3 ta atirni yoqtiradigan odam uchun boshqa eksklyuziv yangi narsalardan ham tavsiya qilolamiz. Ishingiz bitadi, u narsa podarkaga ham zo'r bo'ladi, ko'rinishini ham. И o'sha odam ham ishlatgandan keyin yoqtirib, xursand bo'lib, davomli bo'lib, shu sizni duo qiladi. Shu keyin ko'pchilik. Endi hammasidan ko'ra eng asosiysi, baribir budjetingizga qarang. Birinchi budjetingizni yetasiz, necha pul atrofida badalga yo'qmi? O'zingizga olsangiz, masalan, og'irasiz. Shu kelishib yuzma-yuz gaplashib.